kızıl soran ki bu. Öyle koşulla ora acırat değil kıldı. Ne? Ettiğe yaktışlığa inat ettim. Pokluk kıldı. Numus kitaba koşullarla aldı da. Bamattı be baba. Yetning ikkinchi kuni qo'shni qo'limlarniki yetlashdik. Bir top biz xiylijaq shunda ko'ngilli kulki chaqchaq bilan yetlashib ketibamiz bu yerda. Aralıqda bir akamızning uyiga kirsak ve Janubiy Shinjon Qashqar Xotandan ve Urumchilardan kelgan bir mehmonlar aka cho'ng'amlar. Shuni bilan bularning uyiga kirishimizga bular minilikda biz jiqda biz mayiliq vonxon inimiz qo'yib bu ajoyib cho'lpanjimo deb bu tarasli rasm deganga tushib degan shunda hurmatimni qilib ketdi-da bu yerda men toniydi ekanda. O qo'shillar degandan hayron qoldi-da. Ve tonamsizlar bu balamizni ne bu balamizni tonamsizlar degan. Va tonaymiz shunda da tonaymiz deb cho'ng'amga gaqib beryapti. Va bu balani butun dunyo tonaydi va yer sharida hozir bu donqi chiqadi bu balani demasmi? Mening donqim butun dunyoga chiqibdi. Bu dunyo degandan Amerika, New York, Washington, Yaponiya, Koreya, Angliya, Hammiya va deb yerda hozir menda deyilayotgan gap bor deb yerda. Yapona mening donqimni hozir butun chet-ellarga chiqayotgan gapda bunda haq itiraf qilyapti deb yer ajoyib bo'lib ketib borma bu yerda. Bu bular uyg'urcha gapni tushunolmaydi ekanda dedim bu yerda. Bu mening donqim chiqibdi butun dunyoga deb yiliqiya shundan ham qildim. Keyin bu uydan chiqqandan keyin bu qo'shni qo'limlarning menga bo'lgan muomalasi qattiq o'xshamaydi. Voy bizning cho'lpon mahaldan chiqqanda ajoyib ketib bordi menga. Yiliqiya texdimmi bir izik ajoyib hayajonli ketib borma. O'zimga bo'lgan ishonchim ajoyib ishib ketdi deb butun dunyo tonib ketdi-da meni. Yo, bu qanday bo'lib ketgan ishlar dedik. Shuningla yetlab bo'ldik asosiy tugigan. Urug' tuqqanlarniki kim tang yetlaymiz. Arman balamizni ivalayli. Balam biz bilan yetishib deb iliqiya degan hurmatimni tutib oldi. Qanday qilamiz endi biz cho'nglarga qilayotgan kim bo'pti dedik. O'zimmi tig'idanmi yiliq o'zimga bo'lgan ishonchim ishib ketib bordi. Bek hurmatimni qilib ketdi-ku haqlar. Shu to'xtada bu yerga yetlashdik bir akamizning yezda. Eshak ochiqda bir yezg'a. Bu yerda yezdi yetlib qaytayil deb tursak bir bola yugurib keldi bir cho'ngroq akamizga bizni sen cho'ngroq keldi. Fukam qanday bo'lding sen iliq vonxon bo'lg'o seni men toniyman deb tutib oldi. Shunda hayajonda rasm degan tarasib qiynapamning uyi vatdi 70 bergan bo'lsang jinim fukam. Bo'ldi aka bo'ldi chatoq dedim. Eshakni kirish bersang ma Abdurahmonning shahladi degan mayda vonxon tanishtirib aka deb mening hurmatimni bir qiladigan bo'lib ketib qolsa ajib. Faqat hurmatimni qilmaydi qarachi deb fukam. Ilojimmish 10 yil oldi men shu o'g'limga faqat hurmatimni qilmadi. Ben senin kırsamla çokum oylaydı karavan kol tanıştırırken bir hürmetimni bir obroyumni bir üstürüp itençini fıkamdım. Ya şıklıma akka bıl çatay yok. Bana da bu yüylük hoşluk kolumla diyenden hekle heyran kıyvatı de bana. Hekle heyran kıyvatı da. Şun kırıp yılık ya yedillik kıynapısı diyen şunda yakşı vaydap getti diyen vay. Yılık göç diyen de parçalavatı da yevatı me parçalavatı da yevatı mes hemmisi bana tutudu yılık göç diyen. Vah. Cihan degan moshtoq o'xshaydi dedim men. Men haqiqiy to'linibdi men butun dunyoga. Dunyo to'linibdi. Iliq uydan chiqib kiyotimiz mushaqqat mashina taraf qarab qo'shillar degan kaynim degan qiyachiya gaplarni qilib ketdi. Buni to'nib ketdi butun dunyo to'naydi kerak. Maqarama yezlar chiqsaqma yezlar to'nimaydigan odam qolmabdi buni demaydi deb. Iliq qulqim kiryotdi, hayajonlanib, faxrlanib men o'zimdan o'zim. Inson degan shunday bo'ladi ekanmiz qaranglar. Şunun bilan mashinaning tuyiga kelishimga sen to'xtab fukam jinim fukam deb ilaq akamiz yugurib uyga kirib ketdi. Bu nima qiladi desam, bir kostyum burulqiliq bir 3-4 metr raqni bir to'pik bir jigim qo'yib pulni qo'yib chiqibdi menga. Ko'nglidan-da. Rahmat aka deb ilaq yerda bo'pti qaytamay ko'ngli oldim. Mashinaga chiqib o'tirib xiyol dengizga kirib ketib borma. Bir uydan mashta 20 qo'ydan 4 metr raqni bergin tursa, bir kunda 1000 oilaning qiynapisining uyiga yetlab qo'ysa qara ko'nglini ko'tarib 1000 ayıl degan 20 koydan degan 20 ming koy pul. 4 metr raqni metrni 5 koydan satsangmi 20 koy. 1000 ayıldan degan 4000 metr raq tushdi. 20 ming koy, 40 ming koy pul demaydi. Yaxshi pul da bu ishlar qara. Yetlab qo'ysam pul topimizga qarama cho'lpon bo'lgandan foydasini. Deyishdi. Shag yenib kirdik, yenib ketib bormiz. Uy ketimiz datmanda tugatdik yetaydigan yani. Bir telefon kelib qoldi. Eng oxirgi bir uy kelib qopti, unutib qopdik deyishdi bu yer bola. Cho'nglar. Shan beri deyli. Badoq. Gunga bo'lib qoldi, qorong'u chay deb qoldi-da. Kullar. Shundan yo'lga bo'yig mashinalarni taraqishib to'xtatdik. Shunga uyga kirib ketdik biz.
to'xtatgan yerdan bir 100 metr neridiki u uychi biz to'xtamay eshak aran to'xtatdik-da, neriroq to'xtatdik mashinalarni. Uy kirkitib o'tirsaqlar, bir telefon keldi bir inimizga. Ha bo'ldi dedi. Voy nima bo'ldi desak, shu mashinani uyning oldida to'xtatyapsa, tortib etdaydi ana shuni. Hay, o'tira dedim men. O'tira bo'ldi, hech gap yo'q. Men bor xotirjam o'tira, yetlab biroq chiqdimiz ekan bo'ldi. O'tira deb o'tamiz. Abroyimni qildi deyman-ku, bu yerda mening bugun his qildim-da, men shu kuni men butun mening qanchalik abroyimning borligini. Shu yetildi, angacha yana bir telefon keldi, aldirtib. Shuni bilan amayto bo'ldi, gap qilma bo'ldi dedim. Shuni bilan qo'shni qilib bo'ldi, Arman bir taraf qilalaydi, ishlansan, xotirjam bo'lib yetlab berdik. Yetlab shuni chiqsak, jo'ngroq bir akamiz 50-60larda bo'lmoyli akamiz o'tirdi. Shu qanday kaval yaxshimi deb bo'ldim. Sening mashin dedi. Ha mening. Qanday qolchasan daldosh. Mashin degandim-ku, xalqning uyining oldiga to'xtamda bu yitlarda. Xalq kelmamda mening uyimga yitlab. Qanday men gitsan? Qachon men sana telefon qilyaptqin deylik edi. Mush kolpiklarim deganda titrab ketibdi, ko'kirib ketdi. Men aynak yo'q, men bilmayman. Mu kaynim qurasam butun qo'shillar bor. Aka. Meni tonimadingmi aka? Deyman-da, qo'shillarni qarab qo'yman, uzoq mush chekib qarab turdi menga. Aka, faqat tonimadingmi meni? Voy seni tonamay men sana qazim babite gaksigoy tata qo'chitish ketmay mashina tata varamliq arablik dema meni men yama ig'irga git barda ettiga yaqin tikligan inovatni va kash kirganda pok mentan qilyapti mavu arablik dema men vang'umjimi vang'um men vang'um Vanxong degandan olmanisi ko'z tikmay. Daldosh deb mu gajgamdala oldilik sarang kabi qip qizil. Mu darvoza mu yuzimni niqtab deb urdi. Ma u katta-kattakning shikimika darvozmika ma u qarabaluga go'sh. Vanxong bana qara deb niqtaydi. Qo'yamay kiyimimni qo'yadi. Oyoqda degan qo'shnilar kelib ajratdi, qo'yib beramda mu silkib yo'g'on nimika u. Mushunda silkib tortib Qeyip kızı soran bu. Öyle koşulla ora acırat değil kıldı. Ne? Ettiğe yaktışlığa inavettim. Pokluk kıldı. Numus kitaba koşulla aldı da. Bamattı be bu banko.